Do'stlar, Shahruz abiz kafega keldik. Video qilyapsizmi? Assalomu alaykum. Akalar qandaysizlar? Mana mana yerda o'g'ilni bor, mana mashinaga ishladi mana videoga chotki ishlash kerak. Qanday bo'ldi granslar borib kelish mana Shahruz abizga qaytib keldik mana hozir. Yaqinroq turdi baqa 20 daqiqa. Uchalarni yaqinroq turinglar. Mana shunday. Hozir qarang biz ham olimimiz ham kelsin. Ha yo, aqqisi aqqi ham addilni sevat qilamiz aqqi. Boshqa sport qilish kerak-da. Ha. Yaq biladingiz. Ha. Nima gaplar qani, nima yangiliklar, o'zgarishlar qani? Biron-bir ta'sirotlar. Yo'llarga, masalan, misol hodisa voqealar, qanaqa voqealar ko'rilamiz misol uchun? Yo'llarga yaqinroq turish kerak-da, mana bey. Ko'ringlar. Yo'llar qurilishlar bo'lyapti. Qurilishlar? Obodonlashtirish ishlari. Obodonlashtirish ishlari. Mana do'stlar, xudo xolasa biza mana bu yerga zapravkamiz bor mana bu yerga. Mana bu yerga kafe mana. Kafe Shahrisabz deydi. Mana bu ko'cha katta ko'cha mana trassa. Aqtarab. Baqiratib Moskvaga ketadi, bu tomonga o'sha grensga qarab ketadi do'stlar. Mana shu Shahrisabzga kelasizlar, avqotlar, addi shu bomba avqotlar pishiriladi. Zamana shuna choy boyda ichamiz, mana mashina parkovka qildik. Xudo xolasa choylarni hozir ichib olib turib, yana yo'lga chiqamiz do'stlar. Videolarimizni kuzatishga davom etingizlar. Assalomu alaykum. Narzullo aka qandaysiz? Zo'r. Charchoqlar bo'lmayaptimi? Yo'q, charchoq yo'q edi. Ha, yo'llarga qiyinchilik bo'lmayaptimi aka? Yo'q, yo'llarga osh qiyinlangan. Ha, ha. Bu nima yangiliklar, nima o'zgarishlar ko'chalarga? Ko'chalarga balki Probkada. Probka? Ha, probka. Ha, ha. Qanaqa voqealar bo'ldi ko'chalarga? Voqealarni mana shu inson ko'rdi-da. Ha. Lekin vaqt uxlagan yo'q deman. Oldiga o'tirib kelyapti, uxlagan yo'q. Uxlagan yo'q. Eng glavni. Eng birinchi borki shuni yuk olib chiqib ketganlar oqshom chiqsin. Ha. Kunduzi o'rachilar, kunduz chiqmasin. Ha. Yo'q atrofda bunday podyezdga bo'lib turing. Chiqmasin, avariya ko'p bo'lyapti. Yo'llarga avariya ko'rdik ha mana. Shopirlarga biror-bir anog'ingiz bormi? Video murojaatingiz. Eslangiz bo'lsa, oqshom chiqingizlar. Yo'llar avariyaga uchramangizlar. Eson-omon o'z yurtlaringizga boringizlar. Sog'-salomat. Boyagi Kobalt Surxondaryonikida? Surxondaryonikida. Ha. Eson-omon haydab yo'lga qarab. Avariyalantirish bo'lishi kerak baribir. Ha, yo'lga qarab yuringizlar. Ya rahmat. Zimlaklarga biror-bir salom bormi? Alangali salomlar. Brigada Karimlarga hammasiga salom. Yo'q aka. Omad hammaga bo'lsa. Ketdik bo'lmasa hammamiz kirib, xudo xolasa choy poyda ichamiz nasib qilsa. Ha do'stlar. Biz hozir xudo xolasa ichkari kirib bir qayerdan kirish kerak, qayerga kirish kerak sizlarga ko'rsatamiz qo'llangancha. Mana shu mana. Ichkarisi kirish joyi mana qo'lni yuvib ana shu yerdan kiriladi mana do'stlar. Hozir akalarimizni ko'rsatamiz. Mana ichkariga akamiz savdo qilyapti-da, savdo bilan avvalroq gaplashamiz. Ovqatni zakaz qilyapmiz, xudo xohlasa. Mana do'stlar, bratishka bilan eng birinchi biz o'tirdik. Xudo xolasa mana ko'k choyni achiqqina damladik. Mana unga sig'maymiz-da. Unga sig'maymiz mana u kichkinagina joychak-ku. Kichkinagina joychak. Divanmi? Unga uxlasa bo'ladi. Do'stlar, sheriklar ham bitta kirib kelyapti mana. Ha, sotuvchi almashibdi-da. Ko'k choyni zakaz qilganmiz, mana birachki hozir nima qilyapti, qaytaryapti. Choy moy loy bo'lyaptimi, nima bo'lyapti hozir bu? Loy moy. Gap bo'lishi mumkin emas. Unda bo'lsa do'stlar, videolarimizni kuzatishga davom etinglar. Xudo xolasa Moskva borib ham yana bitta video qilamiz. Hammaga omad bersin.